O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 32 yilligi hamda 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan Olmaliq kon-metallurgiya kombinati bo'linmalarida sport musobaqalari tashkil etildi. Dan oshiq harbiylar xizmat qilayotgan idoraviy harbiylashtirilgan qo'riqlash xizmati tomonidan ham mart o'g'lon shiori ostida sport o'yinlari bo'lib o'tdi. O'rtoqlik uchrashuvi tarzida olib borilgan bahslarda qo'riqlash xizmati vakillari, Qalmoqqir kon boshqarmasi hamda sanoat temiryo'l transporti boshqarmasining ichki qo'riqlash xizmati xodimlari ham ishtirok etishdi. 7 kishidan iborat jamoalar dastlab turnikka tortilish borasida kuch sinashgan bo'lsa, qisqa va uzoq masofalarga yugurish bahslari eng chaqqonlarini saraladi. Shuningdek, jamoalar mini futbol o'yinida ham kuch sinashdi. Qiziqarli va do'stona kechgan uchrashuvlar yakuniga ko'ra idoraviy harbiylashtirilgan qo'riqlash xizmati harbiylari eng yuqori natijalarni qo'lga kiritishdi. Sport bahslari Olmaliq shahridagi harbiy qism xizmatchilari hamda kombinat mis boyitish fabrikasi ishchi xodimlari o'rtasida ham tashkil etildi. Jamoalar sportning mini futbol, yugurish, uzunlikka sakrash, turnikka tortilish kabi turlari bo'yicha bahs olib borishdi. Harbiylar ayni bellashuvlarda o'z ustunliklarini namoyon etishgan bo'lsa, mini futbol o'yinlarida mis boyitish fabrikasi mehnatkashlari yuqori natijalar bilan uchrashuvni yakunladi. Shu kuni Olmaliqdagi harbiy qismda respublikadan tashrif buyurgan 6 ta jamoalar ishtirokida qo'mondonlik miqyosida tosh ko'tarish musobaqasi ham tashkil etilib, qashqadaryolik harbiy xizmatchilar uchrashuvlarda o'z ustunliklarini namoyish etishdi.